Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Bugun sizlar bilan Farg'ona viloyati Rishton tumani Rishton chorva bozoridamiz. 2026-yil 12 aprel. Unday bo'lsa, biz video съёмка larimizni boshlaymiz. Sizlardan bitta so'rab qoladigan narsamiz bittadan like, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz bundan juda minnatdor bo'lamiz. Keyingi videolar chiqarishimizga bizga bir kuch bo'ladi. Qani, unda video съёмка larimizni boshladik. Assalomu alaykum, do'stlar. Biz video съёмка mizni boshladik. Birinchi molimiz mana birinchi tug'ishi ekan, bolasi xonajin. 25 million qilishyapti, berishmayapti. Birinchi tug'ishi ekan, bolasi xonajin. Sutini aniq sog'ishmabdi hali. Mana ikkinchi siyirimiz bu. Nechi pul deyapsiz, tog'a, buni? Nechi pul deyapsiz? 25 deyapman. 25. Bolasi novoz. Novoz. Nechinchi tug'ishi? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi ekan. 25 million qilishyapti buni ham. 23 so'rayapti. Suti nechi litr ekan, tog'a? 8 ta beryapti. 8 ta. Sutlari 8 litr bor ekan. Mana keyingi siyirimiz birinchi tug'ishi. 20 million deyishyapti. O'tib beramiz deyishyapti. Sutini ham bilishmaydi ekan. Hali sog'ishmabdi. Mana keyingi molimiz birinchi tug'ishi, bolasi xonajin. 23 million qilishdi, berishmayapti. Zina bola. 23 ga berishmayapti hozir. 2 litr suti bor deyishyapti, qolganini yemizyapti ekan. Mana do'stlar, bo'g'oz mollarimizdan ham ko'rsataylik. Mana 6 oylik bo'g'oz ekan. 20 million qilishyapti, berishmayapti. 6 oylik bo'g'oz ekan. Bunisi ikkinchisi 8 oylik bo'g'oz ekan, 25 million deyishyapti. 8 oylik ekan. Mana birinchisi ham 8 oylik bo'g'oz ekan, 27 million deyishyapti ekan. 25 qilishyapti, berishmayapti hozir mana. Mana xonajinchilarimiz. Nechi pul deyapsiz, Hoji aka, bularni? 16 million 200 qilishga bermayapti. 16 million, 16 million 200 ming qilishayotgan, berishmayapti ekan. Ana shu o'zini ham qo'ymay aka, nimasini ham. Toza. Mollarimiz sanalari toza. Kelib ham 110 ming bo'lami deyman. 16 million 200. 16 millionga berishmayapti ekan. Buni 10,5 qilishyapti, berishmayapti ekan. Aka, katta foydalangan, xursand bo'laman. Aka, 10,5 qilyapti hozir, berilmayapti. Aka, telefon nomeri yozib olaverasiz. Mana 15 millionga baho bo'ldi bu. Narigisi 16 million. Sotildimi? Bunisi 16,5 million. Bunisi 15 millionga baho bo'ldi. Ikkalasi 31,5. Mana qisir molimiz 14 million qilishyapti. Berishmayapti. 14 millionga bermayapti ekan, savdo bo'lyapti. 14 millionga savdo bo'ldi bu. Xonajin. 17,5 millionga baho bo'pti bu. Qisir molimiz 17,5 millionga baho bo'pti. Aka? 16 6, barakasini beraversin. 16 million 600 mingga baho bo'pti. Novvosimiz mana. 16 million 600 ming. Pul bo'pti, Hoji aka? 13 million. Barakasini beraversin, Hoji aka. 13 millionga baho bo'pti mana. Qancha bo'ldi ekan? Necha pul bo'ldi, Hoji aka? Qancha bo'ldi? 16. Barakasini beraversin. 16 millionga baho bo'pti mana. Ertan chiqib Bola. Necha pul bo'ldi? 25,5. Barakasini beraversin. Bolasi Novvos. 45 million 700 mingga baho bo'pti mana. 45 million 700 ming. 45 million 700 ming. Barakasini beraversin, Hoji aka. 780 kilo. 780 kilo chiqibdi. 17 million